Assalomu alaykum, Chorva asri obunachilari, hurmatli chorva ishqibozlari. Bizni kuzatayotgan aka-ukalar, bugun Xudo xohlasa 3 ta qochgan, 1 oylik atrofida bo'lib qolgan bo'g'ozlarimiz bor akalar. 20 kun, 25 kun atrofidagi bo'g'ozlarimiz. Mana bu shvitdan qo'yilgan akalar. Hammasini ma'lumoti bor bizda. Xohlovchilarga Telegramdan tashlab beramiz akalar. Telegramda ham kanalimiz bor. Bemalol o'tib savdo sotiq qilaversangiz bo'ladi. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, 23 million so'm kami bor akalar. Mana. Yaxshigina shvit 10-chi. Birinchi qoringa. Xo'p, birinchi qoringa mana 100 ga 100 shvitimiz. Hozir orqa korpuslarni ham ko'rsatamiz. Akalar, mana nima deyapti bu jonivorni orqalari. Mana. Boyagi oqquloq, oq tumshuq, haqiqiy dumi tikka orqa korpus kelishgan variantida. Mana stakan tuyoq. Jonivor bo'ylari ham 1.30 плюс минус akalar. Mana so'skalar qarangizlar. Xudo xohlasa bu sementaldan qo'yilgan. 50 million so'm sotuvdik Surxondaryoga. O'sha sementaldan qo'yib qo'yganmiz. Videolari, hamma ma'lumoti bor. Narxiga keladigan bo'lsak akalar, 33 million so'm kami bor, kelishamiz. Доставка lar O'zbekiston bo'ylab, faqat kelishilgan holda. Mana bu ikkinchi qoringa akalar. Bu ham 25 kun chamasi shunday bo'lib qoldi. Shvitdan qo'yilgan bu. 41 million so'm sotgan shvitimizdan qo'yilgan. Buni ham ma'lumotlari bor. Tashlab beramiz. Xudo xohlasa hammasini orqasi tortib, o'zi nasib qilsa 10 kun, 15 kun atrofida apparatga ham chiqib qolishi kerak. Mana juda go'zal akalar, mana eti joyida, stakan tuyoq, jonivor juda ham yuvosh. Aka-ukalar, juda ham yuvosh. Mana. Kamerani pastdan olyapmiz. Pastdan emas akalar, boshimiz qatori tepa qilib olyapmiz kamera. Mol o'zi yirik mol. Mana uskalar. Mana jonivor. Shu molga ishqiboz bo'ldim akalar, agar shuni juda kuchli maslahat beraman, nasib qilsa juda ham kuchli narsa bo'ladi. Agar ishqibozi olib qo'yib, agar apparat qilib olsa akalar, Xudo xohlasa tug'ib qolsa 60 million, 65 millionlik mol. Unaqa detski matka shamollagan unday narsasi yo'q mollarda. Birinchi qochishda nasib qilsa ilib ketadigan variant. Nomerlarni aytib o'tamiz akalar. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida 99lik 064 66 83. Ikkinchisiga o'zim nomerim qo'yaman. 77lik 303 42 77. Akalar, Xudo xohlasa savdoga aralashib, chiroyli qilib narxini kelishtirib beramiz. Bu akamizni xonadonidan video qilyapmiz. Moliga 100% ishonchli javob beradigan, unaqa boyagi molni kasal aybi bo'lib sotib, qaytarib olmay, pulni bermay degan variant yo'q. Molda ayb nuqson yo'q hech qaysida. Ixchamgina sigir qilaman deydiganlarga mana bu ham ishonchli zo'r buqadan qo'yilgan akalar. Mana jonivor. Yaxshi variant. Mollarga javob nasib qilsa akalar. Akalar, bitta-bitta like bosib, qo'llab-quvvatlab nasib qilsa shvit olaman deb niyat qilib yurgan yaqinlarga tashlab qo'yamiz, yuborib qo'yamiz. Ishonchli 100% qo'ldan qo'yilgan buqalari zo'ridan qidirayotganlarga.